حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب. Men sizga ikkita savol bermoqchiman. Birinchisi, haqiqiy musulmon bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Ikkinchi savol, musulmonlar har kuni 5 mahal namoz o'qiydi. Nega biz katoliklar yoki boshqa din vakillari kunda 5 mahal ibodat qilmaymiz? Buning sababi bormi? Birodarimiz ikkita savol berdi. Birinchisi, haqiqiy musulmon bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Ikkinchi savol esa, nega katoliklar musulmonlarga qaraganda kam ibodat qilishadi va buning hikmati bormi? Musulmon bo'lish uchun qilinadigan harakatlarga kelsak, oldinroq aytib o'tganimizdek, musulmon bu o'z irodasini Allohga taslim qiladigan shaxsdir. Qachonki siz o'z irodangizni Allohga bo'ysundirib, uning buyruqlariga amal qilarkansiz, unda siz musulmonsiz. Birinchi qilinadigan ish Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning rasuli ekanligiga guvohlik berasiz. Bu iymonning asosidir. Yuqoridagi aytilgan so'zlar kalima-i shahodat deyiladi. Bu so'zlarni aytishingiz bilanoq musulmon bo'lib, Allohning yo'lidan yurishni boshlaysiz. Agarda siz Allohning Qur'onda keltirgan buyruqlariga amal qilsangiz, Muhammad sallallohu alayhi va sallam tutgan yo'llardan, hadislarda keltirilgandek yursangiz, ana o'shandagina haqiqiy, solih musulmonlardan bo'lasiz. Endi ikkinchi savolga kelsak. Nega musulmonlar 5 mahal ibodat qiladilar u, xristianlar esa bunday emas? Sababi shundaki, biz musulmonlar uchun namoz Allohning buyrug'i o'laroq komillikka intilish yo'lini ko'rsatuvchi tarbiyaviy vositadir. Odatda kishilar as-solah, ya'ni namoz so'zini ajnabiy tilda pray yoki molitva so'zi bilan ifodalamoqchi bo'ladilar. Pray yoki molitva so'zi bir qator lug'atlarda duo qilmoq, yordam so'ramoq degan ma'nolarni ifodalab keltirilgan. Lekin bundan farqli o'laroq biz musulmonlar namozda duo qilish bilangina kifoyalanib qolmaymiz. Balki shu bilan birga Alloh subhanahu va taolodan hidoyat yo'lini ko'rsatuvchi mavizalar olamiz. Boshqa dinlarda duo qilib yordam so'raladi. Lekin islomda duo bilan birgalikda Alloh bizlarga hidoyat yo'lini tutishni o'rgatadi. Masalan, Imom Fotiha surasidan so'ng Moida surasining 90-oyatini tilovat qiladi. Ey iymon keltirganlar, albatta xomir, qumor, butlar va faol ochuvchi cho'plar iflosdir. Shaytonning ishidir. Bas, undan chetda bo'ling. Shoyatki najot topsangiz. Ko'ryapsizmi? Bu yerda biz namoz vaqtida Allohdan yo'l-yo'riq ko'rsatma olyapmiz. Ya'ni mast qiluvchi ichimliklar ichmaslik, qumor o'ynamaslik, faol ochtirmaslik, butlarga sig'inmaslik, bularning barchasi yaramas shaytonning ishidan ekanligini va biz bu kabi nopok ishlardan doimo uzoqda yursak, najot topishimizni bilib olamiz. Duo qilish bilan birgalikda Allohning ko'rsatmalariga ham ergashmoqdamiz. Yana biz namozda Allohga shukr keltiramiz. Shulardan kelib chiqib, men namozni insonning komillik darajasiga olib chiqadigan dastur degan bo'lardim. Agar atrofga qarasak, qanchadan qancha yomonliklarga guvoh bo'lamiz. Noxush voqea va hodisalar sodir bo'lmoqda. Atrofga yovuzlik, gunoh, yolg'on yoyilib bormoqda. Va bularning bari bizga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shifokor sog'lom tanga ega bo'lishingiz uchun qanday tavsiya beradi? Bir kunda 3 mahal ovqatlanishingiz kerakligini aytadi. Bizning xoliqimiz Alloh buyuk zotdir. O'z bandalarining to'g'ri yo'lda sobit bo'lishlari va yaxshilik qilishlari uchun 5 mahal ibodatda qoyim bo'lishimizni istaydi. U bizning yaratuvchimizdir va insoniyat uchun eng yaxshi yo'l qaysi ekanligini bilguvchiroqdir. Agar haqiqiy xristian bo'lsangiz, bir kunda siz ham 5 mahal ibodat qilishingiz lozim. Bilasizmi nega? Chunki sizning muqaddas kitobingizda tahorat haqida xuddi Moida surasining 6-oyatida keltirilgandek yozilgan. Yuzlaringizni va qo'llaringizni chig'anoqlar ila yuvinglar. Boshlaringizga mask tortinglar. Va oyoqlaringizni to'piqlar ila yuvinglar. Shunga o'xshash tahorat qilish chiqish kitobining 40-bobi 31-32-oyatlarida ham keltirilgan. Muso, Harun va uning o'g'illari qo'llari va yuzlarini yuvdilar. Ya'ni ular ham Robbilariga ibodat qilishlaridan oldin tahorat olganlar. Xuddi shu misollar sajda masalasiga ham tegishlidir. Ibtido kitobi 17-bob 3-oyat.
İbrahim yüzü ile yakıldı. Xudo u bilan gaplashishni davom ettirdi. Sonlar kitobi 20:6. Bu sova Harun yüzleri ile yerga yakılıştı. Ve ularga Robbilarining merhameti tushirildi. Matto İncili 26:39. Ve so yerga yüzü ile sajda qildi. Bu yerde İsa aleyhisselam Robbilariga sajda qilib duo qilganlari keltirilmoqda. Qanday qilib musulmonlar ado etadigan sajda va Allohga duo qilishning yana o'zgacha usuli bor bo'lsa. Qachonki biz sajda qilsak, peshonamizni yerga tekkizamiz va Subhana robbiyal a'la deb 3 marta takrorlaymiz. Shuning uchun muqaddas kitobda keltirilgan barcha payg'ambarlarning ibodatlari musulmonlarningdan farq qilmagan. Yuhanno Injili 16:12-14. Iso aytadi: "Sizlarga yana aytadigan gaplarim ko'p, lekin endi ichingizga sig'dira olmaysiz. Haqiqat ruhi kelib, sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi, lekin eshitsa, o'shani so'zlab beradi. Yuz beradigan voqealar haqida sizlarga xabar qiladi." Bu Muhammad alayhissalom haqidagi gaplar edi. Muqaddas kitobning eski ahdida ham Muhammad alayhissalomga dalolat qiluvchi oyatlar bor. Masalan, eski ahdning qonunlar kitobi 18:18-19. Ishayo payg'ambar kitobi 29:12. Sulaymonning qo'shig'i 5:16. Bu va bunga o'xshash barcha manbalar payg'ambarlar muhri bo'lgan Muhammad alayhissalom haqida so'zlaydi. Hattoki yangi ahd Yuhanno Injili 14:16, 15:26, 16:7 oxirgi payg'ambar Muhammad alayhissalom va ularning payg'ambarlik muhrlari haqida bayon qiladi. Shuningdek, haqiqiy xristian inson Iso alayhissalomga ergashgan bo'lsa, biz musulmonlar Iso alayhissalomning orqalaridan o'sha xristian insondan-da kuchli ergashganmiz. Agar siz haqiqiy Iso alayhissalomga ergashgan xristian bo'lsangiz, siz Muhammad alayhissalomga ham ergashishingiz kerak. Namozdan oldin tahorat qilishingiz, sajda va 5 mahal namozini ado qilishingiz lozim. Fikrimcha sizning savolingizga javob berdim.